Olmaliq kon metallurgiya kombinatida amalga oshirilayotgan yoshlik bir konini o'zlashtirish investitsiya loyihasi natijasida ishlab chiqarish hajmi oshib boradi. Bu esa o'z-o'zidan texnologik ishlab chiqarish jarayonida reagent sifatida foydalaniladigan ohakka bo'lgan talabni oshiradi. Ushbu omillarni hisobga olgan holda loyiha doirasida yangi ohak zavodini qurish ham rejalashtirilgan. Italiyaning Cimpragetti kompaniyasi yangi barpo etilishi ko'zda tutilgan ohak zavodiga yuqori samaradorlikka ega bo'lgan texnologik uskunalarni yetkazib berish taklifi bilan chiqdi. Shu maqsadda Yoshlik 1 koni direktsiyasida Olmaliq kon metallurgiya kombinati rahbariyati, mutaxassislari hamda Italiya kompaniyasi rahbariyati o'rtasida uchrashuv bo'lib o'tdi. Unda chet ellik mutaxassislar o'zlari taklif etayotgan texnologik uskunalari haqida batafsil ma'lumot berishib, kompaniya faoliyati bilan tanishtirib o'tishdi. Ma'lumot o'rnida shuni aytish mumkinki, Cimpragetti kompaniyasi ohaktoshni kuydirish uchun yuqori samaradorlikka ega bo'lgan vertikal pechlar ishlab chiqaradi. Bu esa kombinat tarkibida ishga tushayotgan ohak zavodini yangi, zamonaviy uskunalar bilan ta'minlash imkonini beradi. Mehnat jarayonlarida esa eng muhimi natijadorlik. Sanoat korxonasida aynan uskunalarning sifati bu borada muhim ahamiyatga ega.